Eh, kompot, ko'tarsangchi. Ha, mana ko'tarding. Assalom, житель, nima xizmat? Kompot, yaxshimisan? Men bilan sayrga chiqasanmi ko'chaga? Zerikib ketdim o'zim uyda. Yo'q, uzr so'rayman. Men videoyim olayotgan edim. Obunachilarim uchun video olayotgan edim. Eh, zerikib ketdim, chiqar qol, birga sayr qilamiz. Iloji yo'q, men aytyapman-ku, obunachilarim uchun video olayotgan edim. Shuning uchun men hozir ko'chaga chiqa olmayman. Sen boshqa житель ning oldiga borib ko'r, balki ular bo'shdir. Eh, judayam xafa bo'ldim-da, lekin o'zim bilmayapman nima qilishni. Mayli, boshqa житель ni chaqirib ko'raman. Xayr unda senga, lekin judayam xafa qilding ko'chaga chiqmaganliging uchun. Nima qilay, axir men bandman deyapman-ku. Bo'ldi, telefonni o'chirsang, qo'ysang yaxshi bo'lardi. Men video olishim kerak. Ha, bo'pti, ahmoq. Unda men kimni oldiga boraman? Ha, o'ylab qarasam, men jigarrang житель ni oldiga borishim kerak. Jigarrang житель menimcha chiqsa kerak, to'g'rimi? Jigarrang житель yaxshi. U xo'p deydi, men bilaman-ku. Jigarrang житель mana shu yerda bo'lsa kerak. Uyga keldim-ku. Uyga chaqirib ko'ramiz. Житель, житель, eshikni och, eshikni och. Житель, eshik ocha qol, eshigingni och. Ya, eshik ochiq ekan-ku. Uyda bormikan? Uyida ham yo'q. Unda qayerda bo'lishi mumkin? Ah, jin ursin. Men uni qayerdan topaman? Uyida yo'q bo'lsa, ah, mayli. Tashqarini qarab ko'rsam, balki ana shu yerdan toparman, to'g'rimi? Ha, mayli, mana shu yerlarni qarab ko'ramiz. O, bu nima? Bu qanday eshik? O, bu yerda qanday yerda eshik turibdi? Tushunmadim. O, bu yerda eshik bo'lishi mumkin emas, bu to'g'ri kelmaydi hech narsaga. Bu yerda qanday qilib eshik bor? Tushunarsiz hammasi. Bo'lishi mumkin emas. Ya, ochildi. Bu yerga tushib ko'ramanmi? Bu yerda nima bo'lishi mumkin? Bu yerda narvon, qandaydir sirli joylar. Bu yerga men tushib ko'rishim kerak. O, bu yer nima? Jin ursin, bu qanday joy? O, sirli bunkerga o'xshar ekan. Va bu yerda житель. Ha, mening ядерный bombam tayyor. Endi bu bilan butun Minecraftni yo'q qilishga kuchim yetadi. Ha, men endi bu bilan qanday zo'r ishlar qilaman. Bu bilan men Minecraftni bosib ola olaman. Житель, sen nimalar deyapsan? Aha, sen bu yerda nima qilyapsan? Sen bu yerga qanday kirding? Mening yashirin joyimga sen bu yerda qanday kirding? Ha, tushunmayapman. Sen nimalar deding? Nimalar qilyapsan? Sen qanday qilib bu yerga kelding? Bu haqida hech kimga aytma, sendan iltimos. Bu mening sirli narsam. Menga so'z ber, buni hech kimga aytmaysanmi? Sen nimalar deyapsan o'zi? Sen bu bilan nima ko'p narsa qila olasan. Bu taqiqlanganini bilasanmi? Iltimos sendan hech kimga aytmagin. Bu juda ham taqiqlangan narsa. Men senga olim sifatida aytyapman. Bu juda ham yomon narsa. Senga bu narsani qilishni tavsiya qilmayman. Bu narsangni yo'qotishni maslahat beraman. Iltimos, xo'p, xo'p. Faqat hech kimga aytma. Ha, iltimos. Mana senga. Va barchangizga salom. Sizlar bilan men Kompot va mening kanalimga xush kelibsiz do'stlarim. Bugungi videomiz ajoyib bo'ladi degan umiddaman. Shuning uchun videomizga like bosing, obuna bo'ling va har doimgidek kommentariy yozib qoldiring. Men sizlarni yaxshi ko'raman, sizlar ham meni yaxshi ko'rasizlar. Ha, shunday. Va men nihoyat ishlarimni qilib bo'ldim. Videoyimni olib bo'ldim. Endi esa boya житель menga sayohat qilishga chaqirayotgan edi va men endi unga bo'lganligimni aytaman. Ha, u telefonni ko'tararmikin ish qilib? Menimcha u boshqa житель bilan o'ynayotgan bo'lishi kerak. Ha, mayli, men unga telefon qilib ko'raman. Aha, nimaga telefonni ko'tarmayapti? Tushunmadim. Telefonni ko'tarmayapti. Jin ursin. Ha, mayli, uni ko'chadan qidirib ko'ra qolaylik. Sayr qilib yurgandir житель lar bilan. Ha, menimcha shunday do'stlar. Unda men hozir telefonni ko'tarmayotganiga yarasha tashqariga chiqib qarab ko'raman. Balki u tashqarida yurgandir житель lar bilan. Ha, ana u yerda житель nima qilyapti? Tushunmadim. Ha, yaxshi bo'ldi. Ha, nima qilyapsan bu yerda? Ha, salom Kompot. Ha, yaxshimisan? Nima men житель ni qidirayotganimni ko'rmadingmi? Ha, yo'q, bu nima? Hech narsa, hech narsa. Bu yerda hech narsa yo'q, xullas. Bu yerga qarashing shart emas. Ha, nima bo'lyapti bitta ko'ray. Bu yer nima? Bu yer senikimi? Ha, meniki bu shunchaki podval. Bu yerda meva-chevalarimni saqlayman, keraksiz. Xullas, keraksiz narsalarda. Xullas shunday. Men tushib ko'ray, u yerda qiziq narsa bordir. Ha, nima? Yo'q, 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 u yerga tushish mumkin emas. Tushunyapsanmi? Hech kim tushirmayman u yerga. Shunchaki nimaga sen o'zingni g'alati tutyapsan? Shunchaki tushaman bo'ldi, u yerda yomon narsa qilmayman-ku. Ha, shunchaki bergim kelmaydi-da, yo'q, juda ham sassiq, shuning uchun bergim kelmaydi. Ha, mayli, o'zing bilasan, lekin g'alati narsalar qilyapsan. Mayli, unda senga xayr, yaxshi qol. Ha, mayli, xo'p. Uzr, lekin xo'pmi? Ha, mayli, mayli, xo'p, mayli, xayr. Ha, do'stlar, nimaga bu jinroq bo'lib qolganmi? Hayronman, juda ham o'zini g'alati tutyapti. Men uni ko'ramanmi, bilmadim-u. Ha, mayli, men житель ni uyga borib qidirib ko'rishim kerak. Житель uyidami? Nimaga eshigi ochiq? Uyida yo'q. Nima uchun? Qayerda bo'lishi mumkin u житель? Doim uyida bo'lar edi. U uyida ham yo'q. Unda u qayerda bo'lishi mumkin? Ha, do'stlar, men bilmayapman. Oq житель qayerda bo'lishi mumkin? Ana u hali ham g'alati turibdi. U podvalning yonida yana turibdi. Ey, житель! Kompot, yana nimaga kelding? Axir men senga boya aytgandim-ku, bu yerga yaqinlashma deb. Nimaga sen o'zingni g'alati tutaverasan, ha? Xuddi bu yerda yomon narsa bordek. Shunchaki bu yerga hech kimni kirishini xohlamayman. A sen boya aytgan eding-ku, bu yerda shunchaki kerakli narsalar. Qanday qilib birov kirishini o'g'irlamasligini xohlaysan? Ha, xullas, shunchaki tegishini xohlamayman. Bu meva-chevalarim, mayli. Nima bo'lsa ham bu meva-chevalarim. Shunga hech kim kirishini xohlamayman. G'aroyib. Lekin sen g'alati ko'rinyapsan. Xuddi bu yerda yashirin nimadir bordek. Ha, xullas, bu yerga kirmagin, tushundingmi? Senga aytyapman-ku, o'g'irlashini xohlamayman, hech kimni qo'ymayman bu yoqqa. Xo'p, mayli, sen nima desang shu. Unda mayli, senga omad. Lekin g'alati tutyapsan, sal o'zingga kelib ol. Ha, xullas, mayli, bo'pti, ketaver, ket bu yerdan. Mayli, o'zing bilasan. Do'stlar, oq житель qayerda bo'lishi mumkin va anavi житель o'zini juda ham g'alati tutayapti. Bu juda ham g'alati. Nimagadir har narsada mak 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 qilib gapiryapti, g'alati gapiryapti, do'stlar. Va oq житель qayerda bo'lishi mumkin? Men uni juda ham qidiryapman, lekin uni hech qayerda topa olmayapman. Oq житель qayerda? Eh, bu yerdan qanday chiqaman? Yaramas житель meni bu yerga qamab qo'yibdi. Qanday joyda mana? Jin ursin, shunaqa joyda ham bo'lamanmi? Bu yerdan tezroq chiqib ketishim kerak. Ammo bu yerda chiqish uchun, bu yerni buzib chiqish uchun hech narsa yo'q-ku. Ana u yerda кирка turibdi, ammo u кирка meni qo'limdan uzoqroqda. Men uni olishga kuchim yetmaydi. Endi nima qilishim mumkin? Mana shunday yaramas, juda ham qattiq yomon narsa atom bombani to'g'risida turibman-a. Jin ursin, кирка ni qanday olsam bo'larkan? Imkonsiz, imkonsiz. Кирка ni ololmayapman. Qo'lim yetmayapti. Bu yerdan qo'lim sig'mayapti. Nima qilishim mumkin? Yordam bering menga, yordam bering. Men bu yerda butun umr qolib ketishni xohlamayman. Yaramas житель. Agar bu yerdan chiqib qolsam, matabingni beraman seni. Qarab turgin, yaramas. Chaqirilayotgan abonent javob bermayapti. Ah, jin ursin, do'stlar, u hali ham telefonni ko'tarmayapti. U qayerda bo'lishi mumkin? Men uni butun qishloqdan qarab chiqdim, lekin u butun qishloqqa qarasam ham yo'q, uyda ham yo'q, boshqa joyda ham yo'q. Hamma joyni qaradim, ammo u hech qayerda yo'q. Endi bilmadim, do'stlar, nima qilishni. Juda ham g'alati. Xullas, anavi житель ham juda ham g'alati. Qayerdan topsam bo'larkan endi u olimni ya? Hech qayerda bo'lmasa, men qayerdan topaman uni? Mana bu yer ham juda ham g'alati. Bu yerga tushib ko'rgim kelyapti-ku ya. Lekin bu yerga tushish mumkin emas. Jin ursin, ne nima qilsam bo'larkan? Yordam bering. A, do'stlar, qanday ovoz? Qayerdan keldi ovoz? Yordam bering, yordam bering. Ha, meni qulog'im eshityaptimi yoki bu haqiqatmi yoki men tomim ketib qoldimi yoki menga shunchaki eshitildimi? Do'stlar, tushunarsiz, qandaydir yordam bering degan ovozlar kelyapti. Sizlarga ham eshitilgan bo'lishi kerak, to'g'rimi? Yoki faqat menga eshitildimi? Menimcha, men tomim ketib qoldi shekilli. Bilmadim, ko'p dam olaverganimga men g'alati bo'lib qoldim shekilli. Yana bitta gapiryaptimi? Yordam bering. Ha, mana bu yerdan kelyapti shekilli ovoz, to'g'rimi? Mana shu nima edi, podvaldan kelyapti bu ovoz. Ha. Menimcha, bu podvaldan kelyapti. Menimcha, bu podvalda odam bor. Menimcha, oq житель bor. Chunki oq житель ning ovozi shunaqa. Oq житель bu yerda bo'lishi mumkinmi? Men bu yerni buzishim kerak. Oq житель mana shu yerda bo'lishi bo'lsa-ya, nahotki? Men bu yerni buzaman. Ha, buzil, buzil, buzil. Buzilmayapti. Ho, buzildi. Endi eshikni ochamiz va bu yerga tushamiz va bu yer oddiy rostdan ham podval-ku, meva-chevalar saqlaydigan. Ha, mana oddiy podval, chirib ketgan podval. Mana bu yerda meva-chevalar, sandiqlar, chirigan sandiqlar va mana bu yerda hattoki olma ham bor ekan. Ha, mayli. Endi bu yerdan chiqsak ham bo'ladi, chunki bu yerdan yordam bering. Ha, tushunmadim. Ha, qayerdan bu ovoz? Mana bu yerni, bu yer nima, kitoblar? Ya, ochilib ketdi. Ochilib ketdi. Va, bu yerda nima atom bu? Житель, nimaga baqiryapsan? A, kompot, menga yordam ber, bu yerni buz. Mana bu atom bombani yo'q qilish kerak. Bu житель mana shu uni bunkeri, u atom bomba qildi. Xullas, ochsang tushuntirib beraman. Mana bu кирка ni olib, bu yerda sindir. Aha, mana sindiryapman. Chiq, chiq, chiq. Bu yerdan tezroq chiqa qol. Nima bo'ldi o'zi, menga tushuntirib ber. Xullas, u житель atom bomba yaratdi. Men uni sirini bilib qolganligim uchun meni hushimdan yetkazib, mana shu yerga qamab qo'ydi. Tushunibsanmi? U atom bomba yaratdi, Minecraftni yo'q qilishga kuchi yetadi. Va bu yerda nima qilyapsiz? Житель, sen nima bu taqiqlangan narsani qildingmi? Sen atom bomba yaratdingmi? Ha, ahmoqmisan? Житель, biz hozir 1 2 3 deyman. Ishni bajaramiz, tushunarlimi? Ha, Yaramaslar. Va sen juda taqiqlangan ishni qilding va endi sen 1 2 3, yaramas, qarab tur. Qara, qara, qara. 1 2 3 deyman, boshlaymiz. 1 2 3 va mana senga! Qo'yvor, yaramas, qo'yvor. Qo'yvor. Va nihoyat uni tutdinglar. Sizlarga rahmat. Siz to'g'ri qaror qildingiz bizga qo'ng'iroq qilib. Biz endi unga kerakli choralarni ko'ramiz. Atom bombasini esa yo'q qilamiz. Rahmat sizlarga. Rahmat sizlarga. Biz ozod bo'ldik. Biz juda ham qo'rqib ketdik. Do'stlar, bu yerlarni qaranglar. Hamma joyni politsiya bosdi. Mana bu yerdan atom bombalarini olib ketishdi. Ko'ryapsizlarmi? Atom bomba ham yo'q endi. Va mana bu yerni ko'rib turganingizdek atom bombalar narsalarini, atom bombani o'zini yo'q qilishdi. Mana shunday joyda житель ni olib saqlagani yaramas. Jin ursin. Do'stlar, menimcha bugungi videomiz ajoyib bo'ldi degan umiddaman. Shuning uchun hoziroq like bosing, obuna bo'ling. Sizlar bilan bugun men Kompot bo'ldim. Hammangizga xayr, do'stlar.